Mashinaning rais. Biluvdim mani aldashing. Ya, nima qilyapsan sen? Kalang ishlaydimi sen? Mashinaga ekansiz. Ya, nimaga мошенник bo'laman? Bergan ma'lumotnomangiz bir tiyinga qimmat. Ustimdan kuldingizmi? 3 kundan beri aylantiraman. Mana shu ma'lumotnomani. Qani bu yonmayapti свет im mana. Ya, тупой. Man senga buni kam ta'minlanganing uchun bir yordam berardim, электросеть ga olib borasan deb yozib bergan edim. Ahmoq. Dam solib bergansiz deb o'ylayman man bunga. Manga qaraysiz, mana qaraysiz, ham bilasiz. Bir kam ta'minlanganman, uyga to'rtta холодильник im bor. Ha? Ya to'rtta unaqa muzlatgichim bor. Kam ta'minlanganman, ventilyatorlar ishlaydi. Свет manga ko'p ketib qoladi. Doim o'chgan o'chgan свет. Bir yordam bering kam ta'minlanganlarga. Senga bitta maslahat beraman, hech kimga aytmaganman. Ekovoltga borasan. Qashqadaryoda joylashgan firmasi. Quyosh panel qo'yishadi. Shunaqangi maza qilib yuborasan, endi ishonaver, 4-5 yil o'zlari xabar olib turishadi. Ha, davlatga ham sotasan, o'zing ham tekin yondirasan свет ingni. Bu холодильник ing bo'ladimi, nima bo'lsa ham. Juda ham arzon uni ustiga. Yo'q. Ha, Ekovolt dedingizmi? Ekovolt. Ma'lumotnoma mangami bu? Ha, shu borsang, mana shunaqa desang, qilib berishadi. Hozir. Shu ma'lumotnomami shu? Ma'lumotnoma, akajon, lekin man uyingizga 10 kilovat quyosh panellari o'rnatdim. Ha, pulini bering. Moshinga qaraman, kambag'alman, mana ma'lumotnoma. Ha, bo'pti, shu kambag'al bo'lsangiz 2 million o'tib bering, aka. Bir so'm bermayman, mana. Voy. Shinning rais. Biluvdim mani aldashing. Ya, nima qilyapsan sen? Kalang ishlaydimi sen? Mashinaga ekansiz. Ya, nimaga мошенник bo'laman? Bergan ma'lumotnomangiz bir tiyinga qimmat. Ustimdan kuldingizmi? 3 kundan beri aylantiraman. Mana shu ma'lumotnomani. Qani bu yonmayapti свет im mana. Ya, тупой. Man senga buni kam ta'minlanganing uchun bir yordam berardim, электросеть ga olib borasan deb yozib bergan edim. Ahmoq. Dam solib bergansiz deb o'ylayman man bunga. Manga qaraysiz, mana qaraysiz, ham bilasiz. Bir kam ta'minlanganman, uyga to'rtta холодильник im bor. Ha? Ya to'rtta unaqa muzlatgichim bor. Kam ta'minlanganman, ventilyatorlar ishlaydi. Свет manga ko'p ketib qoladi. Doim o'chgan o'chgan свет. Bir yordam bering kam ta'minlanganlarga. Senga bitta maslahat beraman, hech kimga aytmaganman. Ekovoltga borasan. Qashqadaryoda joylashgan firmasi. Quyosh panel qo'yishadi. Shunaqangi maza qilib yuborasan, endi ishonaver, 4-5 yil o'zlari xabar olib turishadi. Ha, davlatga ham sotasan, o'zing ham tekin yondirasan свет ingni. Bu холодильник ing bo'ladimi, nima bo'lsa ham. Juda ham arzon uni ustiga. Yo'q. Ha, Ekovolt dedingizmi? Ekovolt. Ma'lumotnoma mangami bu? Ha, shu borsang, mana shunaqa desang, qilib berishadi. Hozir. Shu ma'lumotnomami shu? Ma'lumotnoma, akajon, lekin man uyingizga 10 kilovat quyosh panellari o'rnatdim. Ha, pulini bering. Moshinga qaraman, kambag'alman, mana ma'lumotnoma. Ha, bo'pti, shu kambag'al bo'lsangiz 2 million o'tib bering, aka. Bir so'm bermayman, mana. Voy, pas, pas. Ma'lumotnomani ber bu yoqqa. E, pas. Kambag'al bo'lishga ham qo'ymaydi bilaman. Поехали!